Что вы здесь делаете? Наркота вышла. Новое поколение. Животное, я вам докажу, давайте. Ты употреблял сегодня наркотики? Конечно. Rossiyada dori chaqib olgan migrant ruslarning uyiga bostirib kirgan va 18 yoshli qizi bilan o'zi xohlagan ishning barini qilgan. Я в панике позвала на помощь своих друзей. Они начали ломиться в дверь. После этого Endilikda Tojikiston fuqarolari Turkiyaga bez viza kirisha olmaydi. Oxirgi vaqt Rossiya siyosatiga ham tushunib bo'lmay qoldi. Migrantlarga nisbatan bo'layotgan tartibsiz red tadbirlari kundan-kun kuchayib bormoqda. Bir qarasak, restoran kafelarda, qurilish obyektlarida, yotoqxonalarda, kvartiralarda, hattoki metrolarda ham bo'lmoqda. Mana bu kadrga e'tibor bering. Mehnat muhojirlari Rossiyaning qaysidir bir kafesida o'tiribdi. Yeb ichib iftorlik qilgandir balkim. Lekin uyushgan jinoyatchilarni ushaganday maskali xodimlar kelib ularni bostirib olib ketmoqda. Shunda bular jinoyatchimi yokida shunchaki dokumentida kamchiligi bor mehnat muhojirlari. Yana bir kadrga e'tibor beramiz. Moskvada iftorlik qilishyapti mehnat muhojirlari 100 dan ortiq. Lekin bu joy tinch. Albatta, bu kadrlarni ko'rgan boshqa viloyatdagi mehnat muhojirlari ham bayram qilgisi keladi, iftorlik qilgisi keladi, yig'ilgisi keladi. Lekin boshqa viloyatlarda esa mana bunday maskali shaxslar olib ketmoqda. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Qilichbek. Bugungi videoroligimizda mavzumizda shular haqida sizlar bilan gaplashamiz. Albatta, videoroligimiz barcha musofirdagi aka-ukalarimizga yetib borishligi uchun erinmasdan like bosib qo'ying. Bu jalb emas va kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Shu orqali bizni qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. Albatta, iltimoslarimizni bajardingizmi? Sizlarga katta rahmat. Demak, biz mavzuni boshlaymiz. Что вы здесь делаете? Наркота вышла. Новое поколение. Животное, я вам докажу, давайте. Ты употреблял сегодня наркотики? Конечно. Я каждый день употреблял. 18 дней, ребята. Я познакомилась в интернете с молодым человеком через чат в писк. Мы употребляли наркотики. Угу. Поначалу он вел себя адекватно. Он, вытащил ключи с замка и сказал, что я никуда не поеду. И я в панике позвала на помощь своих друзей. Они начали ломиться в дверь. После этого он схватился за нож. Я пыталась даже сама открыть дверь, он меня просто отталкивал. Он взял мой телефон, через мой аккаунт начал вести прямой эфир. Mavzumizga o'tamiz. Endilikda Tojikiston fuqarolari Turkiyaga bez viza kira olmaydi. Chunki Rajab Toyyib Erdo'g'onning 5-apreldagi qaroriga ko'ra Tojikiston fuqarolari 5-apreldan boshlab Turkiyaga bez viza kiritilmasin degan qarorga imzo chekdi. Albatta, bu nimadan kelib chiqdi? Oxirgi vaqt Krok City Hall'dagi bo'lib o'tgan fojiadan so'ng aynan Tojikiston fuqarolariga nafaqat Rossiyada, boshqa davlatlarda ham qiyin bo'lib bormoqda. Albatta, sabr tilab qolaman Tojikiston fuqarosi va Tojikistonlik obunachilarimga. Demak, keyingi mavzumiz Rossiyaning oxirgi vaqt siyosatlariga ham tushunib bo'lmay qoldi. Migrantlarga nisbatan har kuni red tadbirlar bo'lib o'tmoqda. Rossiyaning har bir hududida, qaysidir hududi tinch, qaysi bir viloyatidir notinch. Mana bu kadrga e'tibor bering. Mehnat muhojirlari kafeda maza qilib yeb-ichib o'tirishibdi. Lekin to'satdan maskali xodimlar xuddi bir katta bir uyushgan jinoyatchilarni ushaganday bostirib olib ketishdi. Shunda bular jinoyatchi bo'ladimi? Yokida shunchaki xat hujjatida kamchiligi bor bir mehnat muhojirlarim. Albatta, bu kadrlarni ko'rgan boshqa viloyatdagi mehnat muhojirlari esa ko'chaga chiqisha olmay qoladi, qo'rqib qolishadi. Hujjati joyida bo'lsa ham, do'sti bilan, tanishi bilan borib bir iftorlik qila olmaydi, yokida bir bayram qilisha olmaydi restoranlarga kirib. Lekin Moskva viloyatida aksi. Вот они все. И там еще человек 100, наверное. Станция метро Тушинская. Тушинская улица, дом 19. Просто вызвал полицию. Сообщила сигнал, подал им сигнал, что большое скопление мигрантов, собственно. Вот они все. Вот полиция. Вот все мигранты. Сейчас, секунду. Там, смотри. Вот, то есть, вы просто посмотрите, орды, блядь. Просто орды.
Москва, Тушинская улица. Вот они все. Братцы молодцы. Вот они все. И там еще человек 100, наверное. 100 артық мехнат мухаджирлары күні кетчі ұфтарлық қылыш кекеген, еғылыш кен, чай ішіп отырышыпты. Бұ ересе тұнч. Бұ кадрларды көрген қоген мехнат мухаджирлары башқа вулайттайлар. Бем алал айланы бір ұшалады. Ва тосаттан баяғы маскалы қадынлар яна тайыр боп қолышады. Яки да рет тадбірлар боп қолады. Чүнкі Россияның рет тадбірлары қам ақырғы вақт бетартып өткізілепті. Ва яна бітті Россияда команда бар. Mehnat muhojirlari to'planib turadigan joylarga sekingina kiradi-da, syomkalar qilib, o'zining komandasiga, Rosgvardiyaga yoki da amonlarga, politsiya xodimlariga tashab bermoqda. Mana bu yerda mehnat muhojirlari to'planib o'tiribdi. Bular shubha ostiga olinishi kerak, proverka qilinishi kerak deb, hattoki mana shunday kadrlarni birinchi bo'lib politsiya xodimlariga tashab berishadi. Va ko'p o'tmasdan politsiya xodimlari u joyga yetib kelishadi. Atrofni tinchgina kuzatishadi. Agar ortiqcha shovqin yoki biror narsa sezib qolishsa, sirasi maskali xodimlarga vizib tashlashadi va ular kelib olib ketib qolishmoqda. Albatta shu o'rinda eslatib o'tamiz. Rossiyada ishlab yurgan qirg'iz, o'zbek, tojik va boshqa millatdagi musofir aka-ukalarimiz. Mehnat muhojirimisiz? Qo'pol qo'yatganda ruslarning tilida migrantmisiz? Hozircha to'planmay turinglar. Biroz vaqt o'tgandan keyin hammasi o'z joy-joyiga tushib ketadi. Bilaman. Qaysidir viloyatning qaysidir bir tumani tinch ko'chada hattoki politsiya xodimini ham ko'rmaysiz. Lekin boshqa bir joylar ajitaj. Har qadamda politsiya xodimlari tekshiruv o'tkazmoqda. Shuning uchun ehtiyot bo'ling, har doim hujjatlaringizni olib yuring. Va yana bitta narsani aytib o'taman. Qaysidir bir videoni ko'ryapsiz? Mana shunga o'xshagan maskali xodimlar kelib, olib ketib qolishmoqda. Video rolikni ko'rsatyapmiz. Rossiyada red tadbiri kuchayib bormoqda. Ey, sen nima deyapsan, ahmoq? Biz tomon tinch-ku. Dedi. Ya'ni Moskvadagi mana bu insonlar video roligimizni ko'rgan vaqtda. Da, hurmatli obunachilar, har doim sizlar tomon tinch bo'lsin. Iloji boricha politsiya xodimlari ushamasin, dokument tekshirmasin. Lekin boshqa viloyatdagi kadrlarni ham sizlarga ko'rsatmoqdaman. Shuning uchun menimcha endi hamma tushunib qoldi. Rossiya qaysidir joy tinch, qaysidir joy notinch. Albatta hurmatli obunachilar, bu video roligimizdan o'zingizga kerakli joylarini olib olishingiz mumkin. Demak, bugungi video roligimiz, yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Sizlar bilan keyingi video rolikda ko'rishguncha xayr. Albatta kanalimizdan videomizni uzoqlashmay qoldim. Mana bu ikkita yondan chiqqan video rolikda ko'rishingiz mumkin. Bizni chiqarayotgan video rolik sizlarni vahimaga tushirish maqsadida emas. Shunchaki sizlarni ogohlantirish maqsadlarida. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.